Botir Qodirov 1981-yil 6-may sanasida Andijonda tavallud topgan. Bolaligidanoq qo'shiq kuylashga ishtiyoqmand bo'lgan va san'at ta'siri ostida ulg'aygan. Oilasining deyarli barcha vakillari san'atkor bo'lishgan. Onasi tomonidan bobosi Nabijon Qodirov bastakor hamda changchi sozanda bo'lgan. Buvisi Tojixon Ahmedjonova esa Andijondagi Oximboboyev nomli teatrda aktrisa bo'lib ishlagan. Botir Qodirov san'at haqida ilk tushunchalarini buvisidan olgan. Onasi O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Zulxumor Qodirova. Botir Qodirov maktabni tamomlagandan so'ng To'xtasin Jalilov nomidagi Andijon davlat san'at bilim yurtida tahsil olgan. U yerda Andijonlik maqom ijrochisi Azizbek Zaynobiddinovga shogird tushgan. Keyin esa Toshkent davlat madaniyat institutining an'anaviy xonandalik fakultetiga o'qishga kirgan. Ushbu oliygohda Orol Mirzo Safarov, Rahmatjon Tursunov kabi ustozlardan saboq olgan. Keyinchalik taniqli o'zbek bastakori Musaxon Nurmatovdan milliy estrada yo'nalishidagi qo'shiqchilik sirlarini o'rgangan. Botir Qodirov 2005-yildan boshlab professional san'atkor sifatida ilk qo'shiqlarini ijro eta boshlagan. Qo'shiqchi ilk yakkaxon konsertini 2006-yilda bergan va keyinchalik ko'plab musiqiy albomlar chiqargan. 2019-yilda Xitoyda o'tgan 18-chi xalqaro Pekin festivalida O'zbekiston vakili sifatida ishtirok etgan Botir Qodirov ijodiy jamoasi oliy mukofotni qo'lga kiritgan. Botir Qodirov 2020-yilda Madaniyat va san'at fidokori ko'krak nishoni, 2021-yilda esa Shuhrat medali bilan taqdirlangan. Bugungi kunda Mudofaa vazirligi qoshidagi Qurolli kuchlar ashuli va raqs ansamblida faoliyat yuritib kelmoqda. Botir Qodirov shaxsiy hayot haqida gapirishni istamaydi. Ammo so'nggi intervyulardan birida farzandlarining soni 15 ta ekanligi haqida aytib o'tgan.